Xo'p, assalomu alaykum do'stlar, yaxshimisizlar, zo'rmisizlar, charchamayapsizlarmi? Do'stlar, mana mashina bozorga kelib oldik Denovga. Xudo chiroyli qilib mashina bozor narxlarini обзор qilib beramiz do'stlar. Shu videoga maksimal like bosib qo'yaylik. Obuna bo'lmasdan ko'rayotgan bo'lsanglar, obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar. Hammani hayit bayrami bilan tabriklayman. Xudo xohlasa keyingi yillar ham mana shundan-da yaxshi vaqtda, yaxshi kayfiyatda ko'rishishlik nasib qilsin Allohim. Nimaki yaxshi niyat o'ylagan bo'lsak, niyatlarimizga erishishligini nasib qilsin do'stlar. Xo'p, keyin Telegram kanalimizda doim eslatyapmiz do'stlar. Telegram kanalimizga o'tib qo'yinglar. 5 tadan 15 tagacha mana shunaqa mashinalarni qo'yib boryapmiz. Har xilidan sotilishi ham вообще zo'r. Sotmoqchi bo'lsanglar ham, olmoqchi bo'lsanglar ham juda manfaatli bo'ladi do'stlar. Kanal ссылка si описание va kommentariyada bo'ladi. Ketdik, biz videoni boshladik. Do'stlar, aytganimdek layklarni bosib qo'yaylik. Sotilimi qaytyaptimi? Assalomu alaykum. Qaytyapti. Qanchadan aka? 60 dan aka. 60 dan. Yili nechi? 13 aka. 13-yil. Краска qanday? Kapot bilan крыло si. Ikkita joyda пятно si bor. Metanlari ham bormi? Metanlari bor. Nomer aytib yuboring. 91lik 91lik. 511 29 96. 96. Konditsioner bor, ha? Bo'ldi aka. Ikkita joyda пятно si bor ekan do'stlar. Parking aka. Bu sotilimi qaytyaptimi? Qaytibdi do'stlar. Mashina endi kirib kelyapti mana. 12 bo'ldi do'stlar. Bu sotildimi qaytyaptimi? Assalomu alaykum. Sotildi. Qanchaga? 65 ga. Yili nechi edi? 21. 21, barakasini bersin. Metallari bor a? 21 65 ga sotilibdi do'stlar mana. Bu sotildimi qaytyaptimi? Assalomu alaykum. Sotib oldik aka. Qanchaga, assalomu alaykum? 2014 ekan. 14. 168 ming yurgan. Ha? 90 million so'mga baraka qildik. Bo'ldi aka, barakasini bersin. Varianti ham bor, 2 oy. Variantga. 15 Ikki oyga. million, Bo'ldi. Bo'ldi. 15 millionni qolibdi, 2 oyga kutadigan qilib olinibdi do'stlar, молодец. Qaytyaptimi, sotildimi aka? Sotildi aka. Qanchaga? 52 million. Yili nechi edi? 16. Barakasini bersin aka. 52 16 sotilibdi do'stlar. Damas qaytyaptimi, sotildimi? Assalomu alaykum. Qaytdi. Qanchadan? 26. Yili nechi? 2009 26 dan qaytibdi do'stlar. Assalomu alaykum. Bu qaytyaptimi, sotildimi Gentra? Qanchadan mexanika? 52 dan. 52 dan 46 ming yurgan. Краска toza. Metanlari bor, ha? Nomer aytib yuboring. 90lik 379 07 07. Bo'ldi. Telefon qilasiz do'stlar. Qiziq bo'ladigan joy mana. Bu qaytyaptimi, sotildimi? Assalomu alaykum. Qanchadan qaytdi aka? Avtomobil. Shu 155 aka. 55 25 mi? 24. 24. Nomer aytib yuboring. 97 609 03 33. Gaz bosib qo'yilmagan, ha? Propani bor. Propani bor. 4 поколение. 4 поколение propanlari ham bor ekan do'stlar. Avtomat коробка. Bu sotildimi, qaytyaptimi aka? Qanchadan? 53 dan. 53 dan 110 ming yurganmi? 210 ming. 210 ming, краска toza. Metanlar bormi? Metanlar bor ekan. Nomer aytib yuboring. 99lik. Ha? 670 Ha? 50 00. Gaz pazi bormi? Ha, Bo'ldi. Betonlari bor ekan, 210 ming yurgan ekan do'stlar. Bu qaytyaptimi, sotildimi? Yo'q, sotamiz. Sotasiz. Qanchadan qaytdi? 85 dan qaytdi. Qanchadan? 85. 85. Yili nechi? 15. 15. 5 Konditsioner. kundan oshgan ekan. Konditsionerlari bor, ha? Konditsioner, Краска qanday? Краска orqa крыло da ozgina bor. Пятно si bor ekan. Metan ham bormi? Yo'q, propan. Propanda nomer bor. 99lik 99lik 112 112 93 96. 93 96 bo'ldi. Lada Largus so'raganlar. Bo'ldi, aka, bo'ldi. Bu sotildimi, qaytyaptimi aka? Qanchaga? 67. 67 yili nechi edi? 2006. 2006 67 millionga sotilibdi do'stlar. Lekin yaxshigina yurib qo'ygan ekan пробег ga. Bo'ldi. Mashina zo'r qaytayotgan paytda. Assalomu alaykum. Bu qaytyaptimi, sotildimi? Qaytdi aka. Qanchadan? 250 dan. Qanchadan? 7250. 7250 ta avtomat коробка, краска tozami? Toza. Metanlari bor. Nomer aytib yuboring, telefon nomer. 97lik bilan Ha? 016 Ha? 10 00. Bo'ldi. 10:00 ga telefon qilasiz do'stlar. Bu Matiz sotiladimi, qaytyaptimi, aka? Qaytdi, aka. Qanchadan, aka? 50 dan qaytardim. 50 dan. Yili nechi? 2010. 2010, 85 ming yurganmi? 85. Краска toza, Top-toza. Metanlar bor. Propan. Propanda nomer aytib yuboring. 97lik. Ha. 242 36 11. Bo'ldi, telefon qilasiz. Qiziq bo'ladigan. 52 dan qaytibdi. Bu Matiz qaytdimi, o'g'lim? Qanchadan? 36dan. 36 dan. Yili Ha. nechi? 2010. 2010, yurgani 157 mingmi? Shunday. Краска tozami? Bor. Petnalari bor. Metani ham bor, ha? Metani bor. Nomer aytib yuboring. 90lik. Ha? 397 22 21. Bo'ldi, telefon qilasiz. Qiziq bo'ladigan. Shu. Matiz so'raganlar uchun bo'lsin. Bu sotilma, qaytyaptimi? Yo'q, aka, mashinadaniki u. Bo'ldi, gap yo'q, aka. Bu sotilma, qaytyaptimi salon? Qaytyapti. Qanchadan, aka? Yili nechi? 19, 100 milliondan qaytibdi o'sha. Bu sotilma, qaytyaptimi? Qaytyapti. Qanchadan? 47dan. 47 dan, yurgani 294 ming. Краска tozami? Toza. Metanlari bor. Bor. Nomer aytib yuboring. 50 bersa beramiz. 50 qilib berasiz? 99 Ha? 648 Ha? 93 06. Bo'ldi, telefon qilasiz, do'stlar, qiziq bo'ladigan inson. Neyse. Va bu sizni qanchadan qaytdi? 600 dan, yili nechi? 2009 ekan, do'stlar. Ya 19 edi, ya 2009 edi. Bilmadim. E, bu Turkiya qaytyaptimi, sotildimi? Qaytdi. Qanchadan qaytardingiz, aka? 21dan. 21 dan, yili nechi? 99. 99, yurganini bilsa bo'ladimi? Bilib bo'lmaydi, propani bor, nomer aytib yuboring. 99. Ha? 160 Ha? 27 91. Bo'ldi, telefon qilasiz, do'stlar, qiziq bo'laylik inson. Mana, go. Bu Captiva qaytyaptimi, sotildimi? Qaytyapti. Qanchadan qaytdi? 115dan. 115 dan, 180 ga yurgan. Краска qanday? Краска полный bo'lgan. Bo'lgan, ha, свеж bo'lgan, ha. Gazlari ham bormi? Gaz bor. Ha. Sepilgan. Qaymoq sebetdan sepilgan, xullas, bo'ldi. Bu nechinchi pozitsiya edi? Bu 2 3. Mexanika. 2 3 qilingan ekan. Bo'ldi. Nomer aytib yuboring. Nomer Telefon nomeri. 94lik Ha? 244 Ha? 94lik 565 55 28. Bo'ldi, telefon qilasiz, do'stlar. Kamchilik yo'qmi motor patrulda? Bo'ldi. Освежить bo'lgan ekan lekin mashina, do'stlar. Qaymoq svitdan qora qilingan ekanda. 2 3 qilgan ekan. 2 3 qilingan ekan, do'stlar. O, aka. Assalomu alaykum. Zo'rmisiz? Nasib bo'lsa oldik mana. Qanchaga? Hammaga salom. 164 100. Bo'ldi, barakasini bersin. 8 kunlik mashina ekan, do'stlar, mana. Qorasi, Midnight. Bugun Bu sotilma, qaytyaptimi, rais bu? Qanchadan? 24dan qaytdi. Yili nechi? 97. 97, yurganichi? Bilib bo'ladimi? 6 круг. 6 круг. Краска bo'lganmi? Полный краска. Metanlari bor. Metani Nomer bor. bor. Motori zo'r. Motor zo'r. 88lik 843 23 23. Barter ham bor, variantga hammasi kelishamiz. Bo'ldi. Kelishsa bo'ladi. Universal ekan, do'stlar, barter, variant, hamma imkoniyati bor ekan. Bu 03 qaytyaptimi, sotildimi? Qanchadan? Necha? 30dan. Yili necha 30 dan qaytibdi? 92. 92, краска chi? Bo'ldi o'zingda. Bo'lgan, пятно lari bor, ha? Metani ham bormi? Bor. Nomer aytib yuboring. 80 talik. 99lik Ha? 599 Ha? 35 90. Bo'ldi, 35 90. 30 dan qaytibdi, do'stlar. Ha. Va tashiydigan mashina so'raydiganlar uchun, do'stlar. Qaytdimi, sotdimi, aka? Qanchadan? 38. 38 dan, 179 ming halol, ha? Ya, halolmi? Almashgan. Краска si qanday? Tablo almashgan ekan. Краска qanday? Краска faqat usti краска bo'lgan. Освежить bo'lgan, metanlari bor. Bor. Nomer aytib yuboring. 99 Ha? 672 02 07. 02 07. Bo'ldi, telefon qilasiz, do'stlar. Nechi puldan qaytdi? Qaysisi? Furgon. Furgon 600 dan. Isuzu'ni aytyapsizmi, nima aytyapsiz? 03 dimi? 30 dan. 30 dan aka. Mana, do'stlar. Ares bu. Sotildimi, qaytyaptimi? Qanchadan? Yili nechi edi? 8. Qaysi? Bo'ldi, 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 olaman aka. Bu sotilimi qaytyaptimi pastga Cobalt? Sotilimi qaytyaptimi Cobalt? Sotildi. Qaniki? Qanchaga? 22 22 yili 14 ming yurgan. 14 ming yurgan? 38 da sotdi. 138 ga? Barakasini. Metanlari ham bormi? Ha, Salom Yo'q. Salom. Benzinda. Qiz. Qiz bo'ldi, bo'ldi. Gap yo'q. Qiz holatda ekan bo'lsa, gaz past qo'yilmagan ekan. Qanchaga olindingiz aka? Qanchaga olindi? Assalomu alaykum. 55 ming. 50 yili nechi? 2016. 2016 bo'ldi, barakasini bersin. 241 ming yurgan ekan. Metanlari ham bormi? Bo'ldi. Metanlari ham bor ekan, 241 ming yurgan ekan do'stlar. Do'stlar, Damazlar kelyapti. Damazlar qatori keldi o'zi. Qaytyaptimi, sotilimi? Assalomu alaykum. Qaytdi, Qanchadan? 73dan qaytdi. 73 dan yili nechi? 2021. 21. Metanlar bor-a? Metan bor, balon yangi. Ha, kraska tozami? Kraska toza. Metan nomer aytib yuboring-da, telefon nomeri. 97lik Ha. 533 Ha? 82 42. Bo'ldi, telefon qilasiz do'stlar. Lacetti sotilimi qaytyaptimi, Resbo? Qanchadan? Yili nechi? 55 dan 2010 qaytibdi. Qaytdimi, sotildimi? Qaytdi. Qanchadan? 70 milliondan qaytdi. 70 qancha yurgan? 83 ming? 8 ming yurgan. 8 ming yurganmi? Kraska toza? Toza 23. Ha, metanlari ham bormi? Bor, hammasi. Bo'ldi, nomer aytib yuboring. 99lik Ha, 377 ha. 02 55. Bo'ldi. Telefon qiling, 70 dan chiqsa bitadi. 70 dan chiqsa bitar ekan do'stlar. 23. Qo'l pulga emas qilingan. Sotilimi qaytyapti? Sotildi. Qanchaga? 88 ga man Ravshan do'stimga oldim mana. 98 ga Oshnam Ravshan aka bo'ladi. oldi. Suyungan, javlangan emas, salom deb qo'yasiz. Yili nechi edi buni? 23 8 ming yurgan. 8 ming yurgan. Faqat nomerini tushirmaysiz, maylimi? Bo'ldi, bo'ldi. Metapetan qo'yilgan. Hamma narsasi. Qo'l pullik bor, bo'ldi. Barakasini bersin. Mana do'stlar. Sotilimi qaytyaptimi aka? 107 million. 22 107 millionga ketibdi do'stlar. Bugun mana jentralar to'xtamayman deyman-da do'stlar. Kamroq to'xtayapmiz. Voy, ayniqsa avtomatlar. Bu qaytyaptimi, sotilimi aka? Qanchaga? 150 ga olinibdi. Ko'zini qisib qo'ydi, aniq emasmi deyman-da, olingan. Sotilimi qaytyaptimi? Sotildi aka. Qanchaga? 80 million. Yili nechi? 24 80 millionga ketibdi do'stlar. Sotilimi qaytyaptimi? Assalomu alaykum. Qanchaga? 70 million. 70 yili nechi edi? 2008 9. Bo'ldi. 2008 ekan. 70 million ketdi do'stlar. Namozlarni ham ko'raylikchi. Damas sotilimi qayta? Bo'ldi, bo'ldi, gap bo'ladi. Bo'ldi.